Korxonada xodim olayotgan paytda xodimni ikkita jihatiga e'tibor berish kerak. Birinchisi bu xodimning qadriyatlari, ikkinchisi bu xodimning lavozim doirasida bilimi, ko'nikmalari, tajribasi, o'qigan joylari va shu kabi ma'lumotlarga. Birinchi o'rinda muhim jihati bu xodimning qadriyatlari, ya'ni oilasida, hayot tarzida qanaqa prinsiplar asosida yashashi, ya'ni halolligi, samimiyligi, mas'uliyatliligi, berilgan vazifalariga deylik natija bilan qarashligi bu birinchi o'rinda turadi. Ikkinchi o'rinda turadigan narsa bu o'sha xodimning malakasi, ko'nikmalari, ya'ni deylik shaxsiy jihatlari, shu sohada o'qiganlari, bu ya'ni o'sha kompetensiyalari, bilimlari hisoblanadi. Korxonangizda xodim olayotgan paytda birinchi qadam to'g'ri bo'lishi kerak. Birinchi qadam to'g'ri bo'lsa, keyingilari ham to'g'ri bo'lib ketadi. Bu videomizni xodim olayotgan do'stingizga, yaqinlaringizga jo'natib qo'ying, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.